Onası. Labi. Kumur rop kevur. Hazır. Mana. Aka. Aka. İtiriz siniz geldi. Qayot tutun çıksın sıraz bilen. Bir tansıq tamamı beyim alın yamasakamız da. Nima qilay? Qolayman bu qo'rlaringiz bekting. Qayoqqa bekitaman, bor och. Mana ketyapman. Assalomu alaykum. Hey, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Qalaysiz? Afruzaxon, yaxshi keldingizmi? Charchamasdan? Keling, ko'ring. Qo'llar yaxshimi? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Aka, assalomu alaykum. Shashlik qilyapsizlarmi? Kelsinglar. Yo, shashlik qilganimiz yo'q. Bolalar o'ynagan ekan, yig'ishtirib olib qo'yayotgan. Ha. Ha, voy, Afrozaxon, juda xijolatli ish bo'ldi-da. O'zi ozib yozib bir kelganingizda biz ketadigan bo'lib turgan edik. Haligi tinchlikmi keling? Ha, singlim tobi qochib shifoxonada yotgandi. Shuni ko'rgani boramiz deb turgandik akingiz bilan. Ha, shifoxonaga bormoqchi edik singlim. Kasal ko'rgani borsalaring, tez qaytib kelasizlar, kutib o'tiraman, hechqisi yo'q, kine. Avvoy, keyin undan keyin yana chiqib boshqa boradigan joyimiz bor edi. Haligi akangizning yaqin o'rtoqlarini tug'ilgan kuni edi. Shunga bormasak xafa bo'ladi. Keyin ham uzoqroq joyda sovg'a, salom ham olish kerak edi. Singlim, xafa bo'lmaysan endi. Tushundim. Lekin zo'rg'a yetib kelganimda qaytib ketishimga to'g'ri kelar ekanda. Voy, nega unaqa deysiz, Afruzaxon? Boshqa kuni kelsiz, xudo xolasa bemalol o'tirib, bafurcha gaplashib o'tiramiz. Mayli. Unda nima ham qilardim, qaytib ketsam, keta qolay. Faqat akajon, sizdan bitta iltimosim bor edi. Bilasizmi, hozir ishlayotgan joyim yopilib, men ishsiz qoldim. Shuning uchun ozroq puldan qiynalib qolganman aka. Lekin xavotir olmang, ish topdim. Bilasizmi akajon, oylik olgunimcha qarz berib tursangiz degandim. Akajon, qo'limga pul tushishi bilan sizga qaytarib yuboraman. Qancha? 500 mingcha aka. Maliga, bilasanmi, jonni berib turardim. Jiyaning kontrakt asosida, shartnoma asosida o'qiydi. O, hamma pulni yig'ib, uni shartnomasini to'lab qo'ydim-da yaqinda. Ha, shunga. O'zimiz ham hozir 1 so'mga zo'r bo'lib o'tiramiz. Shunaqami? Ha, mayli unda. Afruzaxon, xafa bo'lmang. Buni qara. Singlim, sen ham pulim yo'q payti so'raysan-da, odam xijolat qilib. Mayli unda. Akajon. Mayli, yaxshi o'tiringlar, unda men bora qolay. O'zim sizni kuzatib qo'yaman. Dadasi siz bilan yig'ishtirib turibdi. Mayli, yaxshi bor, singlim. Mayli, unda keling. Ha, yaxshi qolay. Shunchalik pul kerak ekan. Oyjon bergan tilazirini soting. Kinaye, onam bechara bizlarni yolg'iz boqib, o'ziga ortiqcha tilla taqinchoqlar ololmagan. O'sha buvim bergan yagona tilla ziragi bor edi, xolos, kinaye. Men onamdan qolgan yodgorligini hech qachon sota olmayman. Mayli, kinaye, yaxshi qolinglar. Mayli, yaxshi boring. Qarz berib turinglarmish. O'tni yoqing dadasi. Shashlikni boshlaymiz. Akam juda o'zgarib qolgan. To'g'rirog'i, onam o'tganidan keyin bizdan uzoqlashdi. Nega shunday bo'ldi? Balki o'sha onamdan qolgan zirak akam bilan o'rtamizga sovuqchilik tushirdimi?
kızım. Ayıcım, hava yetişme yaptı. Mamı, mamı zireylanıyam. Yeçken, şuyam ağırlıklıyam. Ol bolam, yeç ol. Sürekleriz deyli cayge kup koyama ayıcan. Yok kızım. Ozu. Bitti bitti zirekim var. Sen benim bitti bitti kızım sen. Şu zireklerimi sen ayın. Benden keyin. Keneyim bilen talaşıp koymaylar. Nasip kısa. Kelin o geninde. Kulağıya takıp koyarsan. Yok ayıcan. Yok gireymez. Ayıcan niyet ne yaş kılayım. Mana ko'rasiz, hali yosh bo'lib ketasiz, oyijon. Nozgina kasal bo'lib qolganingizga, miyangizga har xil narsalar kelyaptimi? Bo'p degan bolam. Mayli, bo'lmasam ziraklaringiz menda turaveradi. Yaxshi bo'lganingizdan keyin yana sizga o'zim taqib qo'yaman, xo'pmi, oyijon? Xo'p. Dadasi? Ano singlingiz kelib, Oyjonning quloqdagi tilla zirini olib ketibdi. Tushunmadim, nimaga olib ketadi? Yo, odam ham o'zini onasiga shunaqa yomonlikni niyat qiladimi? O'zi bu singlingizchi, niyati yaxshi emas. Onasi vohima qilma, balki oyim o'zlari bergandirlar. Bu kishimga ham moyda yoqib tushganda. Onasi, nima ko'p gapiryapsan-da. Nima kerak shu ziray senga? Yo qizingni quloq ziraysi qolyaptimi, olib berayotgan bo'lsam. Oyey, dadasi biram soddasiz-da. Bu singlingiz niyatini bilmaysiz. Ha, sen bilasan, hamma narsani sen bilasan. Yertagida ilon qimirlasa bilasan. Bu xotinlarni shu ming'ir-ming'ir mana shu g'ibatchiligi qachon qolar ekan, ha? Bilaman. Singlingizni niyatini juda ham yaxshi bilaman. Hamma narsa faqat meniki bo'lsin deydi. Boshimni ortvording. Oyey, dadasi, o'sha tilla ziringni qizimiz Husniya taqadimi deb o'ylagandim. Mana bu ichi qora singlingiz Oyjon tirikligidayoq quloqdagi ziragini yechib olibdi. O'sha tilla zirakni Oyjon qizimizga bersa, qizimiz taqsa nima qildi? Ha, Oyjonni butun issiq sovug'idan, yeb ichishidan, kiyim kechagidan biz xabar olyapmiz-ku? Bo'pti, bulbulday sayri yurmagin. Oyimdan o'zim so'rayman. Biror joyga olib qo'ygandirlar. Agar singlimga berib yuborgan bo'lsa, men o'zim gaplashaman boshqacha. Xo'p, yaxshilab gaplashing. Bo'ldi, bidir-bidir qilma-ku. Assalomu alaykum, oya. Ha, va alaykum assalom. Keldim, bolam. Ha, keldim. Erka toy qizingiz kelib ketdimi? Ha. Issiqina mantiqib kelgan ekan. Ozgina yeb tutingandek bo'ldim, bolam. Yana sizni nimaizdir yulib ketdimi, oya? Bolam. Aka unaqa deysan. Boya qush o'zi kambag'al bo'lsa ham ko'zi to'q. Qo'ysiz joyi. Quloqingizdagi ziraklarni yechib ketibdi-yu. Senga kim aytdi? Ha. Xotining darrov yetkazdimi? Bolam. Sen ayollarni unaqangi mayda chuyda ishiga aralashma, bolam. Erkak kishiga yarashmaydi, bolam. Ha, bersam o'zimni bitta-bitta qizimga beribman.
xotinini gapiga kirib seni endi ranjitib qo'ymagin bolam. Yo'q, oy bitta narsaga tushunmayman-da. Bu qiziz sizni ko'rgani, xol-ahvol so'ragani keladimi yo o'g'ri mushukka o'xshab qo'liga nimadir ilinsa olib ketgani keladimi? Yana nimani olib ketibdi bolam? Ha, oya, bilmaydi deb o'ylaysiz, ha? Sening haqida unaqa demagin bolam. Mendan keyin ham aql ino bo'lib, borishlik, kelishlik bo'lib yuringlar bolam. Shu arzimagan zirayni gapirish erkak kishiga yarashmaydi-ku bolam. Undachi oya. Erkak toy qizingiz sizga o'zi qarasin. Keliningiz ham norozi bo'lyapti. Bolam. Ha? Shu gapni sen gapirdingmi? Mayli bolam. Agar shu menga berayotgan bir kosa ovqatlaring malol kelayotgan bo'lsa, sizlardan hech narsa kerak emas bolam. Shu bechora beva seningni buncha gapirding. Agar senda oqibat bo'lganda, shu seningdan borib xabar olardim bolam. Hech bo'lmasa, qo'lingda borida shu seningga onda-sonda ro'zg'orlik qilib berardim. Oyi, bu nima deganingiz? Men singlim mukofotligini olganim yo'q. A shundoq ham u sizni pensiyangiz bormi, boshqa narsami qo'liga ilinganini olib ketyapti-ku. Bo'sh kelgani yo'q. Bolam. Unaqa dema. Sabr qil. 3-4 kunlik umrim qoldi. Qutulib ham qolasan, bolam. Roziya, hali ham kiyinmayapsan-u, yasam tusan qilib o'tirishing qara bo'la qol tezroq. Xo'p, hozir dadasi sizlar tushib mashinaga tushib turinglar, hozir chiqaman. Roziya, oyimga nimadir tayyorlab qo'ydingmi, ovqatmi? Oyey, dadasi, mana 10 ta qo'lim yo'q-ku. Restoranga boraylik, ovqatlanib qaytayotganimizda ularga ham ovqat olib kelamiz. O'zlariga yarasha nimadir tayyorlasang, qo'ling sinib qoladimi? Iltimos dadasi, kayfiyatimni buzmang. Boring chiqib turing, hozir tushaman. Kayfiyatingga. Bo'pti, tezroq tush. Jonimga tegib ketish onasi ham, o'zi ham. Bir mazza qilib o'tirib-o'tirib bora olmaysan ham. Assalomu alaykum, oy jonim. Yaxshimisiz, oy jonim? O'qitilding, bolam. Yaxshimisiz? Rahmat, Allohga shukr. Oy jon? Voy, siz nega qotgan non bilan suv yeb o'tiribsiz? Qizim tug'ilgan kun ekan. Shunga hammasi yig'ilib restoranga ketishdi. Ovqat qilmagan shekilli qizim. Vijdonsiz. Shu kelayimni insofi yo'q, oyi. Na bir ovqat qilib ketibdi, na bitta choy damlab ketibdi. Yo'q, bunaqa ish bo'lmaydi. Oyi, qani narsalaringizni yig'ishtiring, men uyimga ketasiz. Bir xonali uyim bo'lsa ham, bag'rimiz keng, oyijon. Qani yig'ishtiring. Bu yerda minnatli ovqatga termulguncha, oyijon, meni uyimda xo'rda ichsangiz ham beminnat. Yo'q, bolam. Birinchidan, meni holim yo'q. Sen 5-chi qavatda tursang, men qana qilib chiqaman 5-chi qavatga bolam. Keyin o'zimni uyimdan ketib qolsam, akangga gap tegadi. Odamlar aytmaydimi? Bittagina onasini qarolmabdi. Beva sinisinikiga jo'natib yuboribdi demaydimi? Mahalla ko'y akangdan yuz o'giradi qizim. Oyi, shu bemehr akam haqida gapiryapsizmi? O'sha akam siz haqingizda o'ylayaptimi? A? Onajonim kasal deb siz og'zingizga bir tomchi suvmi yo bitta tansiq taom tutquzyaptimi, oyijon? Yo'q, oyijon. Men hech narsani bilmayman. Men bilan ketasiz. Mayli, bolam. Borsam borarman.
oldin akin kelsin, keyin maslahatlashib ertaga boraveraman, bolam. Oyjon, akam o'zi jon deb turibdi-yu. Nimasini maslahatlashasiz? Xo'p deb bolam. Buguncha sabr qil. Ha, ertaga ertalabdan borarman, bolam. Shohruh bolam, ukangga qarab turgin, xo'pmi? Men hozir tezda kelaman. Buvijoningni olib kelaman, bolam. Alo? Assalomu alaykum, aka. Yaxshimisiz? Afruza, oyimdan ajralib qoldik. Aka? Aka, hazillashdim deng. Aka, yolg'on gapiryapsiz, aka. Oyjon. Oyjon. Oyjonim. Bir kun oldin sizni uyimga olib ketaman degandim. Ko'madingiz. Ketmadilar men bilan. Ko'ngillari sezib turgan ekan. Endi ularni izlarini ham topolmaymiz. Onam. Meni yolg'iz tashlab ketgan onam. Afruza, bo'ldi, yig'lamang. Oyjonni ham qiynab qo'yasiz. Endi bandalik Allohni aytgani, rizqini ham, umrini ham Alloh beradi. Endi bu yog'iga faqat ortlaridan duo qilib o'tiramiz. Ha, aytgancha Afruza, oyjon har doim o'limligimga deb pul yig'ib yurardilar. Mabodo shuni ko'rmadingizmi? Biz akingiz bilan hamma yoni qidirdik, lekin topa olmadik. Kenaya, qizil gapni gapirasiz. Meni ko'zimga hozir pul ko'rinadimi? Onajonim nafaqa pullarni, hatto qayerga qo'yishlarini ham bilmasdim. Ko'pincha akang pulni mashinasini ta'mirlashga oldi, ro'zg'orni kamiga so'radi deganlarni eshitganman. Tushunmadim. Endi bu bilan nima demoqchisiz? Butun oyjonni pullarini akam bilan siz ishlatgansiz demoqchimisiz? Kinoya, men faqat eshitganimni aytyapman. To'g'risi, bir ikki marta akamga pensiya pullarini tutqizganlarini ko'rganman. Voy, rosa tuhmatni zo'rini qildingiz-ku. Agar bu gaplarni akangiz eshitib qolsa, bilasizmi? Rosa xafa bo'ladilar. To'g'ri. Men beva boshim bilan ikkita yetimni boqiyapman. Lekin onajonimni sariq chaqasiga ham xiyonat qilmaganman. Shu Ehsonga ham ancha pul kerak o'xshaydi. Ana pismu sinis. O'limlikka olib qo'ygan pulni olib ketmaganda, ancha xarajatlarimiz qoplagan bo'lardi. Pulga zoriqmagan bo'lardik. Hozir meni ham ishim yaxshi yurmayapti. Menga ham ozgina pul kerak. Agar ahvolimizni ko'rib shu ishni qilgan bo'lsa, singlimda ham insof qolmabdi. Ana dadasi, endi o'zingizga keldingiz. Bu pismiq singlingiz indamasangiz mana shu uyga ham egalik qilishga chiqadi, ko'rasiz. Jonchalikka bormas. Voy dadasi, bu pismiq singlingizdan hamma narsa kutsa bo'ladi. Sizga necha marotaba aytdim. Mana shu uyni Oyjon nomidan o'zingiz nomingizga o'tkazib oling dedim. Ko'rasiz, hali singlingiz indamasdan kelib Oyjonning xonasiga o'tirib oladi. Mana shu uyga yarimiga egalik qiladi. Vahima qilasan-da onasi. O, Afruzani bir xonali bo'lsa ham uyi bor-u. Uyda bo'sha kichkinagina bir xonali katalikda uyda aytyapsizmi? E'tibor bering, oxirgi paytda bizning uyimizga juda ham serqatnov bo'lib qolgan. Sababi bordir. Nimalar deb urasan-a, onasi?
nasib qilsa mana shu yakshanbada Ehsonni ham tor dorada qilib o'tkazib olamiz. Aka, Ehsonni chiroyli qilib o'tkazaylik. O'tkazardik. O'sha oyjonim pullar yo'qolmaganda. Kinoya, kinoya qilmang. Bilib turibdi, siz o'sha pullarni men olgan deb o'ylayapsiz, a? O'ylamayapman, Afuza. Aniq bilaman, siz olgansiz. Mayli, olgan bo'lsangiz, olganman deng. Hammani besaramjon qilmasdan. Tuhmat qilmang, kinoya. Nima tilim bor deb og'zingizga kelganini gapiraverasizmi? E, bo'ldi, bas. Afuza? A sen ham onamni pullarini olgan bo'lsang, olganman deb qo'ya qo. Nima birov seni sud qilyaptimi? Bemalol ishlatuvrasan keyin. Aka, siz ham menga ishonmayapsizmi? Siz ham o'sha pullarni men oldi deb o'ylayapsizmi, aka? Agar men o'sha pullarni olgan bo'lsam, shu zahoti sizga aytgan bo'lardim. Mayli. Olmagan ekansiz, biz ishondik. Siz oppoq farishtasiz. Mana, Afroza, marakalarni ham o'tkazib oldik. Xotin xalajlar ham kelib ketdi. Lekin juda ko'pchiligi meni tanimadi. Oyjonim oqibatli edilar kenaya. Mahallani, to'ylariga ham, marakalariga ham turib berardilar. Oyjonimni hamma hurmat qilardilar. Yig'inimizni ham rizq chiroyli qilib o'tkazib oldik. Akangiz hamma pullarni sarfladilar. Mayli, aytishadi-ku, pul ketsa ketsin, obro' ketmasin deb. Kinoya, oyjonimni xonasida hamma narsalari o'z joyida tursin. Iloji bo'lsa, joylarni o'zgartirmanglar. U yerdagi barcha buyumlar onamni eslatadi. Men ham iloji boricha tez-tez kelib turaman. Voy, Afruzaxon, qiziqsiz. Turmasdan nima qilardi? Nima, men hovliga olib chiqib tashlarmidim? Eslatib qo'ydim-da, kinoya. Hayyor tulki. Sekin-sekin bolalari bilan uyini o'ziniki qilib olmoqchimi? Bunga yo'l qo'yib qo'yarkanman. Shunday qilaman. Onangni uyiga ham kiromay qolasan. Voy, keling, yaxshimisiz, kinoya? Yaxshi keldingizmi? Saligiz yaxshimi, jiyanlarim yaxshimi? Uydagilar qalay? Yaxshi keldingiz. Yuring, yuring. Men bir onamning xonalarini ziyorat qilib chiqay kinoya. Anaqa, Afruza, shoshmang. Siz bu yoqqa o'ta qoling, oyjonning xonalariga jiyaningizni ko'chirgandik. Voy, tushunmadim. Nega shuncha xona turganda onamning xonasida nima bor jiyanga? Sizdan iltimos qilgandim-ku, onamning narsalariga tegmay turing deb. Voy, nega menga jahl qo'rasiz? Bu men emas, akangizning xohishi. Ha, hech bo'lmasa bir yilcha tursa bo'lardi-ku, kinoya. Yo'q, tushunmadim, nima? Siz men bilan urushgani keldingizmi? Nimaga siz bizning uyimizga xo'jayinchilik qo'rasiz-a? Nimaga bizni tinch yashashimizga qo'ymaysiz? Ana boring, uyingizda xo'jayinchilik qiling, eringizning uyida. Kinoya, siz hozir yo'q joydan janjal chiqaryapsiz. Janjal emas, chiqaryapsiz, xo'pmi? Ha. Nima janjal? Mana bu singiz bor-ku, jonimga tegib ketdi. O'zimni uyimda tinch yashashimga ham qo'ymaydi. Yana shu mavzu, a? Afruza, sen bizdan hech rozi bo'lmas ekansan-da, singlim? Aka, nima men o'z onamning uyiga sig'may qoldimmi? A? Axir men faqat E, bo'ldi qil. Qachongacha urush sotib olasan janjalni, a? Shu senga yoqyaptimi, kerakmi shu? Yo'q, dastingdan bir tinchlik bormi, yo'qmi? Aka, bu nima deganingiz? Bu deganim urush qiladigan bo'lsang, boshqa kema demoqchimisiz? Qanaqa tushunsang, shunaqa tushun. Aka, axir siz meni jigarimsiz. Onamdan qolgan yodgorimsiz. Axir qachon o'zgarib ulgurdingiz? E, bo'ldi qilasanmi, yo'qmi? Menga bunaqa pardozli gaplaring kerak emas. Agar yana tinchimizni buzadigan bo'lsang, yaxshisi chiqib ket. Ket. Aka, siz meni ona uyimdan haydayapsizmi?
siz mendan voz kechgan ko'rinyapsiz. Ha, kenay. Endi xursandmisiz? Yo, chuman, nimaga menga gapirasiz? Qarang, yana meni aybdor qilyapsiz. Men sababchiman hammasiga endi. Balogordon. Afruza. Bizni tinch qo'yasanmi yo'qmi? Qo'yimni ko'chasi. Ha, onasi, nima qilyapsan? Men bu oyjonning eski tuski kiyimlarini tashamoqchiman. Hali u yerda, hali bu yerda joyini egallab yotibdi. Buni singlimga berib yubormadingmi? Voy, Afruzizga eski narsalar nimaga kerak? To'xta. Albomni ham tashlab yuboryapsanmi? Bu oilaviy albomimiz-ku. Bo'lsa bordir. Mana bu yerda singlim 5 yosh edi. Qara, yana boshqa. Ha? Tushunmadim. Shuncha pul? Voy voy. Bu qanaqa pul? Qaychi sanaychi. Qop ketmadimi, doqiling? Menimcha oyimni o'limlik pullari shu bo'lsa kerak. Bechara Afruzaga pulni sen olgansan deb ko'zini ochirmadik. Bechara singlim. O'zi arzimagan 3 million pul ekan. Shu pul uchun singlim dilini vayron qildimmi? Arzimagan pul uchun. Bo'pti, hech kim ishini demay. Agar hozir buni singizga aytsangiz, burni osmonda bo'lib ketadi. Hech kim mensimay qo'yadi. Battar boshimizga chiqadi. Biz ham bandamiz, adashgandirmiz. Ey. Sen Tomiyani gapiga kirib, men singlim bilan yuz ko'rmas bo'ldim. Tushunyapsanmi shuni? Men ol, mana shu pul senga. Xohlagan joyingga ishlat. Mana niyatingga yetding. Zarari yo'q, ishlatiladigan joylari bor. Men ahmoq. Nimalar qilib qo'ydim-a? U dedim, bu dedim. Singlim dilini yomon og'ritdim. Hammasi seni deb bo'ldi. Bilganingni qil. Arzimagan 3 millionmish. Mana shu bilan ko'p narsani hal qiladi. Aka. Aka, men sizga shirinlik olib keldim. Voy, o'zing yevurmaysanmi? Eslamaysizmi, oyim bir-biringizga mehribon bo'linglar deganlar. Voy, o'zim mehribon, singlim, rahmat. Shirin ekanmi, aka? Ha, juda ham shirin ekan. Aka, nima bo'ldi? Nimaga uyga kirmayapsiz? Oyim mushaklar. Nimaga? Bola bilan urushdi. Ay. Og'riyaptimi?
juda ham og'riyapti. Akam men oyimga o'zim aytaman, meni himoya qildiladi. O'shanda sizni ushmaydilar. Yuring uyga. Dadasi, hali shu uchasi osilib yotib, ularni qachon qilib olasiz? Tez-tez bo'ling, boradigan joyimizga ulgurmizki, mana bu oyoq tagidagilarni qarang. Bu qurganlarni qachon yig'ishtirib olasiz? Shu dam olish kuni ham bir tinchlik yo'q, ha? O'zim sekin-sekin qilaman. Boradigan joyimizga kech qolamiz, ulgurmaymiz. Bu xotin zotin nuqul mang'ir-mang'ir qilar ekanda, bor ishingni qur. Bo'pti. Ombo, onasi. Qaychi tushib ketdi, olib ber. Bola Alo. Alo. Afruza, yaxshimisiz? Ha, kenaya. Tinchmisizlar? Akam sog'-salomatmilar? Haliga akiz. Akiz. Sizni so'rayaptilar. Akamga nima qildi? Afruza, haliga akiz Narvondan bo'y baravar yiqilib tushdilar. Oyoq qo'llari singan. Shifoxonaga borgandik, ruxsat berdi. Hozir uydalar qimirlamasdan yotibdilar. Hattoki ovqat ham yemayaptilar. Sizni so'rayaptilar. Keyin haligi oyjonni o'limlikka yig'gan pullari topildi. Albomni ichidan chiqdi. Bor yo'g'i 3 million ekan. Kinaya, menga puldan gapirmang. Hozir yetib boraman, Kinaya. Xo'p, kutamiz. Xo'p, xo'p. Akajon, sizga nima bo'ldi? Singlim, ko'rmaysanmi? Ko'rgilikda. Narvondan yiqilib tushib, qo'limni oyog'imni sindirib oldim. Hozir ancha yaxshi. Akajonim, ehtiyotroq bo'lmaysizmi? Mayli, xudo xolisa tuzalib ketasiz. Singlim. Seni ko'p xafa qildim. Meni kechir. Arzimagan pul, ma'lumotni o'qitib, jigarchilik rishtalarini uzishgacha bordim. Onam yiqqan pullar ham topildi. Men katta xato qildim. Mana bu pullar seniki ol. Ol singlim. Thank you.
Qizimsiz. Axir hammasi o'tib ketdi-ku. Menga bu pullar kerak emas. Qolaversa men hozir ishlayapman. Jiyanlaringizni ham, meni ham Alloh rizqimizni beryapti. Bu pullarni o'zingizga ishlating. Mendan xafa emasmisan? Yo'q, hammasi o'tib ketdi-ku aka. Men sizdan hech qachon kechmayman, akajon. Hamma narsa topiladi. Lekin jigar hech qachon topilmaydi. Axir siz onajonimdan qolgan yolg'iz yodgorligingiz-ku. Baribir har qanday vaziyatda men faqat sizga suyanaman aka. Unda nimaga ona uyiga kelmay ketding, ha? Puchoq. Endi ozgina erkatoylik qildim-da aka. Singlim. Boringa shukur. Yaxshi ham borsan. Aka uka, opa singil. Mana shunaqa paytda bilinarkan. Boringa shukur. Oldin kattalar aytsa tushunmasdim. Jigar har doim bir-biriga kerak ekan. Mana boshim yostiqqa tegib hammasini tushundim. Boringa shukur singlim. Ko'nglingga azor bergan bo'lsam, meni kechir. Akay, nimalar deyurasiz? Nima bo'ldi? Siz ham cho'l bo'lib qoldingizmi, deyman-a? Vaqt o'tyapti-da, mana cho'l bo'lib qolyapmiz. Mayli, nima bo'lganda ham boringa shukr. Endi uyimizga tez-tez kelib turasan. Xo'pmi? Albatta, xudo xolasa.